Assalomu alaykum, assalomu alaykum, sho'x obunachilari. Bilasizlar, Zaporoj temamiz bor. Shu bo'yicha Instagramda yaqinda bir история qo'yib bergan edim. Zaporoj endi zo'tib turibmiz, taxlab turibmiz, bir ikki kamchiliklari bor. Men o'zimda avval Zaporoj bor edi, 100 dollarga sotib bergan edim. Endi o'zlarimiz ham bir ikki detallari kerak bo'ldi. Shu история etib qo'yganlarimizda bir og'amiz Bog'otdan, Bog'otni центр idan chiqdilar, telefon urib, "Ha, beraga" dedi, "Zaporojni bu ishlari kerakmi sana? Menda bor, ko'rasan" dedi. Ha, bir kelib qarasam, bir Zaporojlarni taxlab qo'ydilar ekan. Shuni shu borada sizlar ham bir video etib berali, shu og'amizni ko'rsatali deb bu videolarimizni boshlab berdik. Eldan bir layklarni bosib beringlar, hozir ko'rsatamiz sizlarga. Ben bir selamlaşayım mı? Assalomlashib bering. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Shukur, rahmat. Assalomu alaykum. Shuhrat ukamizning obunachilari, eson omonmisizlar, sog' salomatmisizlar? Ukam ozonda bir история qo'yib degan. Лобовой kerak deb. Bizda 3 mashin bor, tanlaganda beramiz, lekin tekinga. Rahmat, rahmat. Bu qismisiz? Bahanada bu duosini amal qil. Yo'q, o'zim shuni haydayman, постоянно haydayman. Ha, haydaysiz. Avo. Hozir haydaysiz. Videoni o'tirmay tursalar, qiziqarli vajam bor. Ha. Ikki dona paket Gentra qo'yib beramiz, haqiqiy egada. Turing, hozir inomini Hozir berib o'zimda ko'raman. Yerda ko'raman. Paket Gentra qo'yib beramiz egadan. Uni ham ko'rsatib o'tasiz, hozir garajda turibdi. Bu mashinalarga qiziqasizmi? Albatta. Mashinalarga qiziqasiz. Nolobka заводской bo'landa turibdi. Keling, ko'ramiz. Keling, yurib tashla. Zaporojdan taxlab kerak. Bu Bog'otni центр i ekan. Ava, центр dan Bog'otni chiqqan центр i. yeri. Ava. Родной balonda turibdi. Bundan bir yil burun 1 million so'm olganman buni. Qaysi? Bu mashina. 1 million. Заводской balonunda родной mashin. Ishlab turibmi bu? Yuribmi? Hava yurib turibdi, telarni ham ko'rsatavering, родной yig'lab qo'yibman. Telarni. Hamma o'zi родной. Bu Zaporojga qiziqasizmi deyman Ava, men bozorda yog' sotaman, yuk bosaman. Boshqa mashinalar chidamaydi. Men Ha, bu ustima chidaydi. 3-4 Damas to'zdirgan insonlar ham bor. Damaslar ham tan beradi. 1 tonna, 1,5 tonnani indamay Urganchdan shag'latib qaytaveradi. Arg'i Zaporojlar ham necha ishlaydimi bular? Ava, buni endi hozir bo'laklab nechaga edim. Shuna запчасть kerak deganiz. Bu лобовой ni olacak edik, bu chapma berding. Zalal yo'q, chatni versin. Uchak duvarlar boy. Inan-ku tozasini olib chiqib berdi. Postali chang'inda turibdi ina. Okey. Ha, shu bu eldinki axir. Hava oldinki. Tutganglar qani shuniki oldinki. Ko'rdingizmi? Yana bu o'zidan yana kerak bo'lsa, qaysi shu. kerak bo'lsa hozir kiting buni, ertang metalloma berib beramandan keyin. Bo'ldi, bo'ldi. Kerak запчасть bo'lsa, ana shundan chorvaga qiziqamiz, yana yerlar o'zimizniki, bug'doy ekib qo'yibmiz. Shu yerda. Yuring, bu ham yuraymi? Hava, bu paket mashin bu. O, parlarni yomon dizibsiz-ku. Shunday aytib qo'yish kerak. Боковой lar. Men telefon aytib sana shuni aytmoq bo'lsam, uka, sen telefonni ko'tarmading bir ikki marta. Ishini aytib tuzish kerak. Ha, men bu vazlarni sen pishirtiribsan, ochib buni bakın kaputini. Motor qo'yganda insholarni pishirganlar ustan. Endi bir og'i gap topgan nomarddan. Motor ko'psizmi? O'ziniki заводской dan kelmaydi u hech qay. Yine bu tommalari bormi? Insholar ham pishirganlardan ularnikini. U chatnaq qaltingda chatnab ochishi mumkin. U bilsangizlar, Nexia birlarda bunday deb tommadan tommaga torttirib qo'yadilar-ku u. Nexialarda. Ko'ramiz endi. Hava, shuni Bunday ehtiyot gap bo'lib, hava sal qaltingda сварка ochib berish mumkin-da. Ishlab turibdi. Ha. Так, buni o'zini motorini qo'yib qo'yibsiz axir, a? Ochib ko'rsatamiz Qani, yurtdoshlar. ko'rsatinglar. Yana bom turibdi. Yo'q, u yoq o'lmaydi, o'zing yaqin. Bu sizniki bunisini ochiladi ekan, a? Yo'q. Tersini. Shu yo'q, bunchiki ochilmaydi. Bu yerdan havo kirib sovutish uchun. Hey. Shinglab turibdi. Yana qo'shimcha Nauddin ham qo'yib qo'yibmiz yana. Gechda faralar ana uni sizniki mashinalar nani o'chirmaydi-da dannilarni. Ozginagina qo'shib beramiz, shuning bilan gung bo'lib qoladi hammasi. Ha, yo'l beraslariga Hava, yo'l berasi kelmaydi, ham свет larni o'chirmang. Pisand etmaydi ko'pisi. Yurib turibmi axir? Ya, yine yakıp ko'rsatadi. Yaqin ukajon buni. Yoqib ko'rsating. Al bolam, yakib ber. Sen yaksan bu yak o'lmaydi. Ma qarang, buni. Rullarni ham o'zgartirib beribsiz-ku. Yol Nexia'niki. Nexia'niki. Magnitofonlar ham bormi deyman? Hamma ish bor. Magnitofonni hozir olib shtektor qo'yamiz deb netverdik. Massani qo'shib bering. G'uy bir urganda yanadi-ku, ha? Mana rozganim vaqt turgan shu. Ha. Gaz bor, pastga Ha, chatdi bu. Neler barasiz bunda endi? Bunda Urganch, Xiva to'xtamaydi bu. Benzinda, ha? Benzin havo. Benzin. Urganchga borganda Chinobat Oildan quyavering. Xudo xohlasa, ya nasib o'zi shu yerdan qo'yaman постоянно. Kelishini qo'yib kelaman, shu raysentrga chiqamiz. Bozordan yog' sotaman, yog'ga qaytaman zavoddan borib. Mana shunday. Gayer ham Lacetti bor dedingizmi? Ikki dona Gentra bor Egada. Ne bu ko'pchilik yana mashina olib sotadigan yurtdoshlarimiz bor-ku, biza to'lka Egani kirgizamiz, Egadan mashina kirgizamiz. Egadan mashina kerak bo'lsa, men yana kelasizlar, ko'rsataman. Qani yuring. Ketdik. Qani endi Gentrani ko'rsating. Kelasizlar, haqiqiy Egadan. Ina buni aytadilar Ega deb. Keling bu yana. Bu o'rtada turib dallolchilik etmaymiz biz. Faqat o'zimizni mashina sotamiz. Bismillah. Durun, свет. 22-yil Okey. 0 пробег. Voy ey, ina. Nima kerak? Hisob. Buni haydamadingiz. Ikkita bu, keling. Buni haydamadingiz. Men buni haydaman. Men Zaporojye qiziqaman, Zaporojye deyman. Endi hozir Ha. Ina bu joyni yiqib solamiz. Xudo xohlasa shunga pul kerak sotchaqman. Keling. Voy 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 ey, ina ina mashallah. Mazda degan mashina shu bo'ladi, haqiqiy Vah, vah, Mazda vah. ina. Girizib taxlaq qo'yibsizlar, ha? Urganchdan yurib kelib turibdi, 43 Voy voy kilometr voy yurib voy. turibdi mashina. 43 ang? Gentra, oppoq Gentralar. Ikkisi oppoq цвет. Nechanchi pozitsiya bular, mexanikmi? 3 kerak, 3mi? 2 olish kerak. Mexanik ABS. Mexaniklar. Kiritin ekanmi? Ochib ko'ralimi? Balonlar ham top-toza bo'lib turibdi ekan-ku. Haydamadik Vah buni. vah vah vah. Ikkisini ham sotchaqmisiz? Ha, ko'pchilik mashina yo'q, Zaporojda yuriydi bu, dag'i deydi, Ha. mana endi bugun spisalni Shuhrat ukam keldi, bo'lmasa o'zim ham qo'ysam bo'ladi dedi YouTube kanalimga, lekin ko'pchilik ko'radi, yana masla mashina kim olib minjak bo'lsa, Necha YouTube kanalingiz bor sizni? Muhiddin Yog'chi degan. Ha? YouTube obuna bo'lib Muhiddin? qo'ysangiz ham Yog'chi. Muhiddin Yoqchi. YouTube kanalim. Necha videolarni chiqarasiz? Menda xayriya, menda realniy gap chiqadi, u aldam qaldam ish chiqmaydi menda. Yaxshi. Shu elatda yaxshi gaplar, to'ylar. Buni olib necha haydamadingiz? Kur bosib qo'ydingizmi? A shu vaqtida pullar bor edi bitta. Olib qo'ydik. Nechanchi yilda dedingiz buni? 22. 2022 ikkisanmi? Ava ikkisi ham bir kunda kelgan, bir kunda yozilgan. Vah vah. Kanalingizda chiqarmadingizmi buni? Yo'q hali endi Voh. o'zim chiqaracak edim, просто endi bugun ayna bormi, bo'y bormi deb siz yana qo'ygan ekansiz. Ha. Shuni ham aytdim, ukamga ham bir nerda Ro'zayev ishi bitkisi. Hey, Deb o'zim telefon etdim, to'g'rimi axir? Rahmat. O'zim telefon etib o'zim aytdim. Ha, Azam bilan telefon urdingiz. Ava. O'zi muammo Yurtdoshlar bo'lib tekinga turadi. beraman, uni ham yana darrov boshqa kommentariyani noto'g'ri fikr yazmanglar. Rahmat, Ko'pchilik bor-da, shunday noto'g'ri fikr yozadi. Ha, so'radimku sen necha so'm u deb. Lekin duosini haq qilaman baribir. Usta baribir bu temada. Oching uka götini. Yo'q, götini ochib ber. Yoqmak kerakmi? Götini ochib ber. Ama Bir ham yurilmagan, ha, yakkab Mazda doğru qo'ygansiz. zavoddan kelib yine. Yana qalpoqlari bilan Mazda turibdi. turibdi mashina. Haqiqiy Mazda deb shuni Voy, aytadilar. voy. Qalpoqlari bilan turibdi. O'zini qalpoqlari, ha. Hozir o'zim ham mashina olacakman, buni qaratib bering hali. Nechik mashina olacaqsiz? Endi xudo xohlasa kattaroq mashina olacakman. Ko'rib gaplashaylik. Egasini nomerini ber desam, mashina proslab bermaydi-da. Ha. Oson lekin reklama qo'yganda mashina egadan keladi bu yerga, yana bir bala egadan yana bu yine. Gelasan, gaplashasan, ben Uyda olasan, turibdi. ketasan, hava. Paxsal uyda, ha? Hava qadim xo'ja. Saya salqinda turibdi. Masla mashina oldin ham ko'ring. Chiqmagan, ha, umuman. Quyosh ko'rmagan. Oxey, quyosh ko'rmagan. Dun ko'rmagan jipanar degani shu. Shappat yemagan, ha? Hava. Surtilmagan, surtilmagan. Hech yeri masla mashina. Voy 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 voy. Mashina Toza benzinda hali turibdi. nomer alingani yo'q. Kanalni yaqinda Yaxshi. bolam. Yine. Yaxshi. Ko'rsating. Sanasam bor, Gentra. nasam bor. Chiqqan sanalarni ham ko'rsating yaqinroq kameraga shular. Bu yerda yozilib turibmi? Bu yerda emas. Ama aynada bormi? Yine bir Aryan tarafda bo'lar edi u. Arkasında bo'lar edi. Olib keling, ko'rsating. Shu yerda bo'lar edi. Akam Mustafa. 2022 yil yana. Ikki пробег dedingiz. Jiyanlar ham bor ekan. Ha, operatorlar ham bor. Salonni bir ko'rib beraylik. Ne Serdarbek emas bu. Voy, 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 voy. Oh, yana tutdi. Masla mining mining. Isina qara mana. Nera. Bu maytafoni yo'q deganda so'nib olasan-ku buni, ha, endi chiqmaydi bu. O'zini paketlari bilan turibdi. Ne duribdi buni hech kim o'ynagan yo'q. 43 Ikkisi ham- kilometr, muncha kilometr yurib turibdi ko'ring. Mexanik korobkada. Ikkisi ham mexanik korobkada qarang. Bir pozitsiya. Сиденья lari qizadi ekan. Bir nada kelgan. Yevro variantdan bu shunda. Necha so'mda turibsiz buni? Xudo xohlasa 150 aytamiz yurtdoshlar. 150 million Ava. deysiz. Telefon aytaversinlar kelishamiz. 150 million. Ava. Ha, bu Cobalt olgandan bunaqa yaxshi-ku. Ava, masla mashina oladi zato bir yerda bir kugurt o'tgan краска si yo'q, yurgan emas mashina. O'zini Ikkisini ham shu 150 million deb turibsiz. Ava. Ana ekranda chiqib ko'rsating kecha. Ikkisi ham bir xil pozitsiyasi. Voy, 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 voy. Oppoqqina. Tayyor. Счёт справка ang bu. 70. Счёт справка da turibmi? Ava, açıp ko'rsating, mining, mining ichine. Masla mashina, masla, chang bosib yotibdi. bu. Tamam, buni oching qarang. Ey, Ana bola vaziyat o'ynab turibdi. Va yana azizlar 2022. o'chirib yo'q turibdi. Ma Cobalt, ma bu bu. Vah vah, Cobalt'ın bu ha? Isindan mana ina haqiqiy egalaridan durgan mashin Getiring bu. olamiz desangizlar 150 milliondan Ava, telefon Ishdi, qilaversak kelishamiz, ava. savdolashasizmi? Bundan ha? Albatta, savdo sunnat u payg'ambarlarimizdan Ah, qolib ey. kelatilgan. Olib sotarlar ham beraverasizmi? Ma farqi yo'q. Farqi yo'q. Pulni tashlasa bo'ldi, ey. Ovozga kisha chiqarib tashlang, kuyurcha ham buni o'zi biladi. Rosa pulini bersin, ina masla mashin. Kime kerak bo'lsa. Ina haydiyman degan odamlar uchun ham zo'r imkoniyat. Haqiqiy egalaridan o'zlarimiz obunachilarimiz ekan, ham bloger ekan o'zlari. Zaporojlari bor ekan, yana zaporojlarni ko'rdingizlar. Mashinlarga qaranglar, bu mashinlarga kebatinglar. Desangiz hamma biladi mani. Muhiddin Yaxchi. YouTube kanali obuna bo'lib qo'ying. Bu yil yana ustam ham geldi uya. Xudo xohlasa shu Buxoroda bu duosini ham olib qolamiz endi. Keyfdor odam ekansiz, ey, yaxshi. Dehqonchiliklar ham ko'rsatamiz hozir. Va bo'ldi. Bug'doylari. Voh, ey. Yani ko'pchilik narx navo qimmat, bozorda bug'doy qimmat deydi. Ishlamagandan bo'ladi bu hammasi. Ha. Ishlasang turaveradi ishlab, mashinlar, pachkalar buyog'i bilan. Kasalman, belim og'riqman desang yotaverasan uydan. Zaporoj ham yog'lab qo'yibsan, Albatta, kantarib. hamma yeri. Bolam ustan shu bolam. Ha. O'zimiz aytadi. Usta aka yana. Rossiyadan keldi. Kelib turamiz esa. Ha, bu ham bari narsa. Bemalol gitaronimiz ham hammasini. Vanından girib bu chiqadi bu. Ha, yaxshi. Vandan Rossiyada. Telefon nomeringizni aytib qo'ying bularni sotib Aytib olish uchun. 70'lik 70lik 063 063 84 84. 84 84. Shu nomerga telefon urib, savdolashib olaverasizlar. Yana bir nomer 50 826 86. Muhiddin Yog'chi deb murojaat bosaverasizlar. Voh, ey. Yurtdoshlar. Endi bularni bostirib qo'yaylik. Endi bu Avo, bug'doylarni ham ko'rsatamiz yurtdoshlar bu ko'rsin. Shu musofirda yurganlar go'k sag'inadi baribir. Yaxshi. Yetdik bola sizga ishi bitirguncha bizlar vonlar syomka etib kelamiz. Ha, buni sotib olinglar buni yana ikkisi turibdi lekin. Qaranglar, bunday mashina topib bo'lmaydi endi. Endi kimga kerak bo'lsa egadan masla mashin pulni naqd lekin bu pul o'tkazib beraman. Barter degan gap yo'q bu yerda. Faqat Pachkasi naqd bilan bo'ladi, kelib tashiydi. nima uchun desa, Ya bu emonatimiz eski joy, shuni xudo xohlasa yıkıp ukama yangidan qo'yib berajak, qurib berajakmiz. Ha, bu do'ngmaysizmi? Jo'rabsiz yuribsiz, ha? Yo'q, sovuq yo'q. Buni paqlava odam do'ngami dang? Noski kiysam qisliqaman shu. Man ham shunday. Uyda shu shortikda yuribman. Yo'q. Endi sizga xudo xohlasa yurtdoshlar dehqonchiliklarga ko'rsatamiz musofirda yurganlar uchun. Og'amiz dim qiziqli ekan u yoq qoldi bu yuring atishlari. Ishqilib vaziyat yuribmiz yana geldik. Bag'ata ağamni 3 tane Zaporojini gördük, 2 dana paket Centrasını gördük, indi atızlarını göremiz. Ava, Yine ne yurtdoshlar kerametleriniz var. Menda keramet dolu görelim. Ha, qalanını Yetki kanalda yurtdoshlar, göremiz, ava. ey. Ne bu atızlarınız mı? Buni 12 sotik odamlarning yeri bu. Shuhrat uka odamlarga beriladi. Endi bu yerda ko'pchiligini yashirib o'tirmay Rossiyaga qatnaydilar. Shu o'shadan chiqqanda Rossiyaga qatnaydiganlar. Ha. Shu bizning mahallada. O'sha yerima qarab yur deb tashlab ketadilar. Aha. Ya shu o'zim ishimdan bo'sh vaqtlari Ekasiz. Akaman shunday dehqonchilik qilaman, keyin shol akamiz, bug'doy akamiz. Yeyalarına dolya berasizmi? Ha, beramiz. Rozi qilamiz, norozi Ko'san qilamiz. payang. Ha, ko'san pay berlar, Norozi. norozi. Endi kelishilgan holda 100 so'm, 150 so'm yoki bir xalta bug'doy beramiz tovuqlarni. Norozi qilib qo'yacağım kerakmidi o'zi? Bir o'g'lim, bir qizim bor, kerakmidi birovni haqqi? Buğdayla gökerit turibdi. Yine göm Suv gök keladi axı bu yerga. birinchi darisini berib, birinchi suvini ham ochdim. Giramizmi ichamiz? Ha, ichana o'tamiz, shunda yuring yo'lda. Kuri shu 1200 dan ikki ko'pmisiz? Yo'q, 1, 2, 3 havo har qaysini beraman da. Bir xalta bug'doy ko'zam beraman. Nechalli olib qo'yibsiz bu yerda? 6 odamni yeri bor shu yerda. 6 Araqda odamnikini o'zingiz qaraysiz. Havo. O'zimki endi. Ha, ya. O'zim ekib qo'yibman. Endi buni ko'rsatganim sababi yurtdoshlar ko'pchilik odam musofirda-ku, sog'inadi baribir bug'doyni sog'inadi. Shuning uchun Endi ya iyundami? Qachon o'rilar edi? Iyuldami? iyunda o'riladi xudo Izimdan xohlasa. shal urib berasizmi? Inshaalloh, inshaalloh. Suv bormi qilib ber? Albatta suv yine yap yonimizda xudo xohlasa. Bug'doylarni ko'rsat, bug'doylarni. Yine bug'doylarni. Maysalarni ko'rsatib, shuni o'tib ko'rsatib, keyin yanına tushib bo'yni berak keling. Ukajon keling beri. Yine yurtdoshlar o'sha bu barak keling. Yine Shuhrat yine o'zingiz ham keling beri. Ne deb kelasak? Yo'q, zalal yo'q. Bo'laman 4 ya. 4 qarı 4 ormaqda o'tdi bu yine. Ha. Gördünüz mü? Evet, suvarib qo'yibsiz ekan. Hava su açtım, dori soldim, olma pors berib. Yaxshi. Endi xudo xohlasa yana bir dorisini beramiz shuni bilan. Kalo bo'ladi. Eh? Chala bo'ladi. Yani ko'pchilik ish yo'q. Dag'da yuradigan yurtdoshlarimiz ham ko'p. Shundan og'ir. boshlash kerak. Ha, u og'ir mehnat etmasa inson hech qachon ham kasal sog'armaydi, to'g'ri. Bormi daromad bunda? Albatta bor. Ha, u. Hali o'ti mana uchakda turibdi, buzilgani yo'q. Ha. Ha, shuni orqasidan mol boqaman. Hozir bozordan bir kulta poya olsangiz ham 35 ming so'm tushadi. Ha. Bir kulta poyani masalan 6 mol bo'lsa bir kuni yetmaydi u. Dam bunda birdan boyib bilasizmi? Yo'q, boyib bo'lmaydi. Boyib bo'lmaydi, eng birdan. Lekin buni bir yeri yaxshi kredit olmaysiz, boshqa olmaysiz. Oyoq uzatib, yeb ichib yotasiz azat. Xohlagan paytingizda bir xaltani chiqartirib kelasiz. Uni sizniki, kapaki mollarniki. Ha. Gechda bo'lsam 5 litr, 4 litr sut beradi. Ha bu Sutini YouTube'dan sotasiz. video chiqarasiz. Ha, Bundan YouTube'dan tashqari. YouTube. Tanga topasizmi YouTube'dan? Albatta, albatta. Necha so'm? To'y hashamlari chiqaraman kelishimdan holda. Ha. Prямой efir qilamiz to'ylarni. Bozorlarni tushiraman o'zim bozorchi bo'lgandan keyin reklamalar Hozir bor. uni YouTube'dan kanal ochasiz. Ertangiz pul ishlab ketasizmi? Sразу ava. Yo'q endi Rossiya. toza ochadiganlar baribir kutadi u birdan neydi u size? O'zingiz ham ko'p qiynalgansiz, to'g'rimi? Ima shu telefon uradilar, shu sizlar ham so'ratib Yo'q, yo'q, qiyinchilik bo'ladi Ben yurtdoshlar. dedi kanal açın lekin ishlab ketadigan Ya, bo'lin dedi. ya. Ava tayyor turibdi deyman. Ertaga borib настроение qarab pulni olib ketaverasizlar deyman. Ay, birovning kissasida pulni olish ansat emas. Birov aka deysan, birov uka deysan. Ha, men buni birovning kisasidan ham pulini salamash kerak. Ava. Bir necha so'm topib turibdi, imdat bo'lyapti. Ko'pchilik shunday da, biroz YouTube bo'lmaydi kanali axir. chiqsak masalan, niye bu noto'g'ri kommentariy yozadigan yurtdoshlarimiz ham bor. Hozir ham hali shu videoni keyin endi ko'pchilik mashina sotadiganlar yozishi mumkin, lekin masalada avvalambor huzur so'rayman. Nima uchun aldamaslik kerakdan halol top 5 so'm topsang ham shuning barakasi bo'ladi. Baribir buni hech kim hech yerga akitib bilmaydi. Yurtdoshlar, ro'za Ramazon oyida yana masalan o'zimizning shu yerda 5 masjid qurilib turibdi o'zimizni Botir rayonida. Shularni syomka qilaman, Ya. chiqarib turaman. Ekson kartalari qo'yamiz. Necha Iloji iloji bo'lsa, bo'lsa, Hozir bu 13 14 ta yaqinlashdi. 14 bo'ldi. Qachon tushadingiz? Bir yilda o'tdi. 1 yildan o'tdi. Ko'p mehnat etish 1 kerak. yildan o'tgan bo'lsa shunda 110 ming, 120 ming dollar atrofida pul topdingiz lan siz. Endi shu sekin-sekin davo. Yaxshi. Shularning hammasini shu bug'doyga sarflab qo'yibsiz. Mehnat etamiz, ava Bitta mehnat mashina, etmaycha netib bo'lmaydi. keyin- Ava ko'p mehnat. Zaporoja Ava joyini o'zine gitadi, o'zingiz bilasiz-ku. Ikkita Ha, bu joy solish ham kanalni- oson emas. kanalni bir yil oldin ochgan bo'lsangiz, ikki mashinani 2022da necha bo'ldingiz unda? Hay, ulam shu mehnat orqasidan mehnat etamiz. Shol ekamiz, mol boqamiz. Men o'zi mol boqishga qiziqamandan yoshlikda. Ha, shunday. YouTube'dan shunda YouTube'dan ham bor, 100 ming tanga ondan. topdingiz. Yo'q, YouTube'dan ham bor. Onam hech qara yurtdoshlar noto'g'ri aytmayali. Men o'zi yolg'on gaplarni odamni yomon ko'raman. Undan ham ozgin ko'p rizqimiz bor, Allohga shukr. Nima aytadilar-da? Har bir sen like'dan Yo'q. Jo'natasan kommentariyadan yo megabaytdan topasan, bizani pulni olib yotsan. Yo'q, u kommentariyadan yurtdoshlar, u Shular siz like tushuntiryapsan, bosgandan ha. hech qanday bir so'mlik pul yo'q. Faqat shuhrat yoki men chiqargan videolar birinchidan bo'lib sizlarga yetib borib turadi. Bo'lgani shu. Boshqa Undan sizlarga pul tushmaydi. Hech qanday bir so'm pul tushilmaydi ana yurtdoshlar. Bular meni o'zi ko'rib o'tiribsizlar shunchalik 10 yil qiyinchilik bo'ldi. bilan. 10 yil Joyi bo'ldi. solishali, joyini soz o'lmayapti-da, to'g'risi. To'g'risimi axir? Shu yoshi harakat etsang harakat bo'ladi. etsang. Oh, telefonlar ham yomon qilisi bor. Telefon ham bor. Oh, ya. U yerda Pro Max'i o'zi ham. Voy, voy. Siznikidan shu. Ajoyib. Yolg'ondan yana Zaporojdan haydab bir Zaporojdan ko'rsatadi, uch tanasi turibdi. Ay vallah. Shunda YouTube'dan jonli topib ekanda. Bolam ham Allohga shukur yaxshi ishlaydi, Rossiyada ishlab turibdi. Ne deysiz, asta sekin. Yaxshi. Qimirlagan- Barakatini bersin. Qimirlagan qirashadi deydi. Barakatini Shuning uchun bersin. ya bu sizni bu yerga kirgizganim sababi bu yeydigan nozi ne'matimiz xohi bu. Ha. Bu shularni ko'ring dedim. Baribir bu anda yo'q u sizlarda baribir. Yo'l usti qarab o'tasizlar mashinada. Shunda Xorazmda ishlasa bo'ladimi? Ha, albatta ishlasa bo'ladi, lekin Yo'q. mehnat etish kerak. O'ting oldiga ukajon. Ha, mehnat etish kerak. Ha, mehnatsiz na yo'q. Ama YouTube'ni ham ongsat dedilar, bu ham shu. Hı? YouTube'ni ongsat dedilar, Yo'q, video ongsat ishlash kerak, emas. borish kerak. O'zingiz ham bilasiz-ku, Yurish birovlar kerak. tushib qolsa o'chirib Ha. tasha, undataman, bundataman. Ha. Shuning uchun Ishqilib Güzel. hammasi o'zine yarasha qiyinchiligi, o'zine yarasha yaxshi yerlari bor. Ava. Har bir ya kasbni. Harakat etsangiz Ha. barakat topaverasiz. U yani yotib uyda yotib birovni pulini sanab, birovga kelib turgan daromadni sanasangiz yotaverasiz. O'zi eskilardan ham aytilgan bir gap bor-ku. Bas etgan yetar, hasatgan bitar deb. To'g'ri. Bu birinchi Zaporojets qachon berdingiz o'zi? Ha, bular men otam urush invalidi edi-da, shunga Ha. har 7 yildan beradi edi birsini. Uh, har 7 yildan. Ha. Ha. Shunga shu yoshlikdan qiziqib, Общий shunda 3 Zaporojets bor hozir, ha? ava. Ikkisi yurt turibdi, birisini budist. Ava. Ular yurib turadi-da endi. Yana ham olasizmi? Ava, Zaporoj chiqsa? hozir chiqsa olaveraman. Yaxshi. Ha, sen unda bir Buni boshqa mashinalar to'lmaydi buni aytadigan ishini. Men ham yani Zaporojda xudo xohlasa, nasib etsa bog'ata kelaman, taxlashtirib, Shuni esa shuni. taxlashtirib qo'yamiz Zaporojlarni. Esa minnatamiz buni, Shuhrat. Ha. Uzoq ketmang uka, olami mikrofon? Ha, 9 may planlashtirali. Voh, Moy hey. aytamizda qumda o'tiramiz. Bu yon tarafda biz Bo'ldi. chiroyli Bo'ldi. yerlar borda ko'rsataman. Ajoyib, nasib etsa kelamiz. Havo. Dim uzoq bo'lib ketmaymi u? Yo'q. Hali eldimiz mart, Ben yana aprel. ro'zachilikda o'tirib bo'lmaydi. Endi 9 mayda bayramda hamma shu onda bo'ladi-da. Ha, Amina bu qant yetishasam bo'ladi ular yonda-da. bo'ldi. Zaporojda kelamiz. Havo. Zaporojlarni taxlashtirib, Havo. shu yerda Ana yoqqa kelsangiz bu yerda qo'yib bizga ham Zaporojda ketaveramiz. Park yo'q-ku bizlar mashina. bo'ladi. Hozir u texnikadan problema yo'q. Nima uchun telefon etsangiz ham Ha, kelib turibdi. yaxshi. Ha, shunning gaplari ukajon, nima deysiz? Yozladim, Yana chiroyli danaklarni bo'ladi, qo'yib o'xshaydi. beldasida bo'ldi, xudo xohlasa bu yil Sotasiz chapamiz mi? endi. Ava. Ular bir Sotasiz? qo'shimcha daromad ro'zganimizga 20 ming so'm ekan bir dasta so'rasam. Ular shu ro'zganimizga qo'shimcha daromad. Yaxshi. Mol boqamiz, ana shunday deb tirikchiligimiz shundan, uni icha ko'ra yashirib. Nolamaysiz. Yo'q, nolanimmi Allohga beadad shukrlar bo'lsin kim. Shukur. Yaxshi. Yana bolalarni ko'rsat, bolalarni yana. Bolalar Ajab jiyanlar o'ynab bular. yuribdilar. Atasini yanında yuriydi ular shu o'ynab. Yaxshi. Ha, rahmat siz ham taklif etganingiz uchun sevindim to'g'risi Zaporojlarimizni Birovga ko'rgan bir xayring deysa bir odam degan bir Hayratlandim. quvonasan-da. Ya shuni men ko'rmadim, uni bolam ko'ribdi ekan, aka dada dedi. Shuhratga telefon qiling dedi, shu vajni so'rab turibdi dedi. Bo'ldi, telefon etib berasam aytdi. Ya Zaporojlarni ham bir marta ko'rsatib beramiz. Necha kilo yuk bosasiz endi bunga? Bu 1 tonna, 1,5 tonna bosarlar. Oh, indamay ketaveradi. Ava, bu Porloq. qayta yuk bosgan sayin yengil yuriydi bu. Voy, Bu Mashallah. Yaxshi. Hey, bom qiyshaydi o'xshaydi, Ya ha? o'zi qiyshayadi u olgan vaqtida. Olgan vaqt Ava, qiyshayadi, yana ha, joyini to'g'irlab netadi uni qo'yadi. Ve gidip Bilamiz yumni nima ekanini Ava, buni. shunday qo'yib turib qisib qisib qo'yadi buni. Bo'lmasa ikkaling, bolani o'zi qo'yib beradi size. O'nlari problema emas. Sho'rlarni, ha? Ava. Bu ishi do'g'irlanib ketadimi? Ishi qiyshaygan. Ava, qiyshaygan do'g'irlanadi, Kerak ava. deb edikda. Nerede kısıp kısıp veradi. Ha. Gerek bo'lsa oling ozgina. Bo'ldi. Ben sizdan Rahmat katta. Sizlar ham. Jiyanlarni tushiring, jiyanlarni. Bizlarni so'nggi yo'lga kuzatadigan jiyanlar axir bu. Ey, hali nating bir xizmat eting, axir bir yashang bitta zatib o'ynab kulib. Ava. Sog'lik bo'lsin. Zaporojlarni ham ko'rdik yana. Ajoyib ekan. Buni endi Keyin yozda bobojon bor, eshitsang, buni sataman. nima bo'ladi? Endi qiziquvchilar bo'lsa, buni ham sataman yana. Ha. Endi hozir men yoshim bir yana bordim, buni haydamagan bir. Nechaga sotasiz buni? Buni bir 10 million bo'lsa berib beraman arvasi bilan naqadoy. 10 Puluxi, chizili hamma vaji bor. Ha, Salmochari. yaxshi. Uydan ham shu otizin bog'ini ag'darib yuraveradi. Ava o'zim shu 12 sotiklarimi shunda Somon toshib yuraveradi. Ava. Yaxshi. Mol Rahmat boqadi, desam yurtdosh. katta. Asa e'tiborlar. E'tiborlar uchun rahmat yurtdoshlar, yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Rahmat. Ukamni kanalini o'ting, bizning kanalni o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat. Salomat bo'ling. Biz esa shuning bilan videoroliklarimizni yakunlaymiz. Agar yoqqan bo'lsa, shu layklarni bosing, kommentariy ham o'z fikrlaringizni yozib, og'amizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Yangiliklarni esa o'zini kanalida girib ko'rib boraverasizlar. Ava. Muhiddin Yaxchi deb yozsangizda chiqadi. Endi ссылка larni ham qo'yib qo'yamiz. Videoni pastida girib подписаться etib, sho'x tildan salom deb qo'yinglar. Og'am so'nadidan keyingi safar yana ham yangiliklarni aytishda to'xtamaydi. Ava hali pishganda bir chaqiraman siz bug'doy pishganda daromadlar ham ko'rsatasiz yurtdoshlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda shu Zaporoj bitganini ko'rsatamiz. Hali hozir sekretda tutib turibmiz. Ko'p vajlar bitib qoldi. Endi ko'rasizlar, короче. Bo'ladi, yaxshi, sog' bo'linglar, xo'sh. Omon bo'ling. Amin. Shu boshlagan ishlaringiz o'ng'idan bo'lsin. Ya'ni shu elga yurtga xizmat etadigan kanalingiz bo'lsin. Shu 100 ming подписчик bo'lgandan, u 1 million bo'lgandan knopkalar Amerikadan kelganni og'alaringiz ham shu birgalikda shunda video aytib o'tirish nasib etsin. Shu kasblaringizdan baraka toping. Sog'lik bo'lg'uy, salomatlik bo'lg'uy. Shu aytgan ishlaringiz shu rivojini beraversin. Amin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Rahmat. Rahmat desam katta e'tibor uchun. Rahmat.